Qizlar, Snow White'dan Melastop Whitening kremi keldi. Bu krem yuzdagi dog'larni va sepkillarni yaxshi ochartirib beradi, yuzdagi xiralikni yo'qotib beradi. Tarkibida niatsinamid va arbutin bo'lgan, yuzdagi dog'larga va sepkillarga eng yaxshi ishlovchi vositalardan tashkil topgan krem. Hajmi 80 milligramm, hamma yuzga tushadi. Eng ta'sirchan yuzlarga ham tushuvchi krem, chunki tarkibida niatsinamidi bor, qizlar. Bemalol ta'sirchan yuzlar ham qo'rqmasdan olib ishlatsa bo'ladi. Va yonida Snow White Multi Brightening Foam Cleansing, ya'ni пенка si yuz yuvish uchun. Bu ham oqartiradi. Tarkibida guruch, sut va tuxum ekstrakti bo'lgan, yaxshi oqartiruvchi, yumshoq tozalovchi пенка. Buni ham hajmi 180 milligramm, kattagina. Bu ham hamma yuzga tushadi. Ikkalasi birgalikda ishlatilsa, yanada ham effekt yaxshi bo'ladi. Qizlar, bemalol yuzdagi dog'lar uchun, sepkillar uchun va xiralik uchun olib ishlatsangiz bo'ladi. Заказ uchun Telegramdan murojaat qilsangiz bo'ladi. Video tagida Telegram gruppam ссылка sini qoldiraman.